Assalomu alaykum, hurmatli savdogar us kanalining kuzatuvchilari. Bugun sizlarga yangi tushgan taxtalarimizni narx-navosi bilan tanishtirib o'taman. Manzilimiz Namangan shahar, xalq tili bilan aytganda Shamshiboy taxta va qurilish mollari bozori. Savdogar akamizning nomerlari 91-369-3323, ismlari Abdulaziz. Qani boshladik. Shpuntli, eni 9, qalinligi 1.8li taxtamiz. Puli 31 ming so'm. Garbili yo'q, sifatlari a'lo, ranglari oppoq, lakbop, birinchi sort, rossiyskiy. Belarusniki bor, xuddi shu razmerda 28 ming so'm akajonlar. Bu taxtamiz esa lapsha deyiladi. Razmeri iyni 8, qalinligi 2, uzunligi 4 metr, garbili yo'q, sifatlari a'lo darajada, birinchi sort, puli 20 ming so'm. Mana hozir shu taxtamizni sotdik, chusti g'ovasiga akalarimizga yuklab dastavka qilib beryapmiz. Bu 6 metrli listvagonimiz razmerlari 15x5, uzunligi 6 metr, puli 210 ming so'm. Akalarimiz ochiq navesga laga tursin qilib ishlatgan olishdi. Buni tagida strapli taxtamiz 4 metrli, eni 11, qalinligi 3.5, uzunligi 4 metr, puli 50 ming so'm, rossiyskiy, sifatlari a'lo darajada. Buni 5 metrliklari ham bor. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bulisi 21 razmeri. Puli 330 ming so'm. Eni 21, qalinligi 5, uzunligi 6 metr. Rossiyskiy listvi, haqiqiy qizil listvi. Bu xozon aytib o'tganimdek 15x5 ga yuklanayotgani mana. Butoqlari kamtoq, sifatlari yaxshi. Bulisi 19, qalinligi 5, uzunligi 6 metr, puli 300 ming so'm. Bulisi 17, qalinligi 5, uzunligi 6 metr. Bu ham xuddi yuqorida aytib o'tganimdek listri, buni puli 270 ming so'm. Bulisi 4 metrli listri, razmeri 16, qalinligi 5, uzunligi 4 metr, brizi 15 ming so'm. Bundan har qancha bor, kimga kerak bo'lsa, viloyat bo'yicha dastavka qilib beryapmiz. Mana buni orqalarini ko'rsatib o'taman. Garbili yo'q, ko'rishingiz mumkin. Bu taxtalarimiz ko'pchilik savol beradi, nimaga ishlatgani, bular laga, tusinga, ochiq naveska strapilar qilgan ishlatishadi. Buni 5 metr, 4 metrli razmerlari ham mavjud. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, bu taxtalarimiz esa pollik, razmerlar bilan tanishtirib o'taman. Eni 11 santimetr, qalinligi 2 santimetr, uzunligi 4 metr, puli 31 ming so'm. Rossiyskiy, belaruskiy emas, rossiyskiy. Sasni 100% i zavodskoy, mana bunaqa pachkali holatda tushiriladi. Garbili yo'q, katta butoqlari yo'q. Bulisi esa eni 15 santimetr, qalinligi 2 santimetr, uzunligi 4 metr, puli 43 ming so'mdan. Bu ham xuddi shunaqa yuqorida aytib o'tganimdek pachkali rossiyskiy birinchi sort sasni, belaruskiy emas. Belarus taxtalarimiz bor, xuddi shu razmerda, donasida 2000-3000 so'mdan arzon. Buni sifatlari mana ko'rib turganingizdek,
bir xilda kesimleri ham yaxshi katta butoqlari yo'q uni. Ha, blusi esa kichkina razmerda. Buni asosan tunikan tagiga ishlatishadi. Razmeri 9 ini. Qalinligi 2 cm, uzunligi 4 metr. Puli esa 25500 so'm. Bir donasi. Namangan shahri ichiga dastavka bepul. Ko'pchilik birov jat qilyapti. Dastavka bepul deyapsiz deb Toshkentdan, viloyatlardan, Voxaladan telefon qilishyapti. Lekin bizga faqat Namangan shahri ichiga shu narxda yetkazib berishimiz bepul. Boshqa yoqqa yetkazib beramiz, faqat yo'l kirasi sizlardan bo'ladi. Yoki kelishgan holatda skidka narxida e'lon qiladigan bo'lsa, taxtalarimizni yarim yo'l kirasini qilib beramiz. Sifatlari yaxshi, xudo xohlasa yangi tushdi. Kimga kerak bo'lsa, sotuvchi akamiz Abdulazizga murojaat qilishingiz mumkin. Nomerlarini qoldiraman. 91li 369 33 23. Bu lagi tusun listalarimizga hozirgi kunda talab juda katta. Loy bosishga plitani o'rniga arzon tushadi, ham baquvvat bo'ladi. Asosan 5 metrligini so'rashyapti. 5 metrligi ham xuddi shu razmerlarda mavjud. Kimga kerak bo'lsa, qilib beramiz xohlagan razmeringizni. Bularni katta butog'i bo'lmaydi. Garbili bo'lmaydi, xudo xohlasa. Eng asosiysi loy bosganda bel bermaydi. Mustahkamligi o'ta baquvvat. Buni ishlatgan ustalardan so'rab ko'rishingiz mumkin. Sizlarga tavsiya qilamiz, shunaqa baquvvat, yaxshi lagi to'silarni ishlatishingizni. Ko'pchilik terak olib, terakdan yaxshi chiqmadi qurilishlarimiz deb listva olyapti. Bu esa yangi poli taxtamiz, razmeri 15, qalinligi kerim, uzunligi 5 metr, buni 4 metrligi ham mavjud. 4 metrligini 60 mm, 5 metrligini 75 mm qilib beramiz. Garbili, katta butog'i yo'q, oppoq lak bu. Buni asosan zinach ustakalarimizga tavsiya qilamiz. Zinach quyushdi. Shunaqa razmer ishlatishyapti. Har qancha bor. Rekalarimiz razmeri 5, qalinligi 3,5, uzunligi 5 metrlik, 4 metrlik, 6 metrliklar mavjud. Narxi 5,5 ming so'm. Bulusi xuddi shu razmerda rekamizni 4 metrligi. Buni ko'pchilik pachkalaydi. Lekin pachkasini ichini ochganingizda garbili chiqmaydi. Qulog'i chiqmaydi. Ichiga garantiya beramiz. Sifatlarini ko'rib turibsizlar. Qing'ir qishig'i yo'q. Katta butoqlari yo'q. Alo darajada. Buni strapilaga ishlatgan, strapilasini ham ko'rsatib o'taman. Strapilasi 4 metrligi. Mana yangi tushdi. Bulusi 9 cm-ligi. Qalinligi 3,5, uzunligi 4 metr, puli 41 ming so'm. Bulusi 11-ligi, uzunligi 4 metr, qalinligi 3,5, puli 50 ming so'm. Rossiyskiy sosna, garbili yo'q. Mana hozir aka xollarimizga berdik. Strapilar, lapshelilarni qilib olishdi. Bu 7-ga kerimli mana. 7-ga kerimligimiz. Buni puli 20 ming so'mdan 4 metrli. Tunikani tagiga ishlatishyapti. Bu 4 metrli 15-ga kerimligimiz, hali 60 ming so'mda aytib o'tganim. Sifatlari a'lo darajada. Yana yangi taxtalarimiz bor, uni ham videoga qo'yib joylayman. Agar shunaqa videolarimiz sizlarga manfaatli bo'lgan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Bu videolarimiz asosan musofirda yurgan yurtdoshlarimiz uchun. Like va podpiska tugmasini bosib, videoni ko'proq do'stlaringizga ulashishingizni tilab qolamiz kanal rivoji uchun. Mana bitta Labodagi yukimiz To'raqo'rg'onga ketibdi. Bongodagi yukimiz Ulug'norga. Vaziyat mana yangi yuklarimiz tushadi.
turmetli strefiyle uğradı turuptu bana. Biz bana kran tayyor, önüne de kran. Joylarımız açık. Daha kokla sertiden soğuduğu tayyor böyledi. GoPro'ka, ette gelerek.